Sizda ham tug'ruqdan keyin qabziyat kuzatilganmi? Keling, shu haqida gaplashamiz. Tug'ruqdan keyingi qabziyat asosan nima sababdan kelib chiqadi? Birinchi o'rinda tug'ruqdan keyin qorin bosimi pasayishi natijasida mushaklar tonusini pasayishi hamda ichaklar peristaltikasini pasayish holatlari kuzatiladi. Qin devorlari mushaklarini bo'shashishi natijasida ko'pincha tug'ruqdan keyin ayollarimiz bolani qorni og'rimasligi uchun ich keltiradigan mahsulotlarni iste'mol qilishi kamayadi. Demak, tug'ruqdan keyingi qabziyatga qanaqa qilib qarshi kurashishimiz mumkin? Birinchi o'rinda ko'p miqdorda suyuqlik iste'mol qilishingiz. Ikkinchisi, ich kelishini normallashtiradigan, masalan, kefir, zaytun yog'idan bo'lgan taomlarni ko'proq iste'mol qilishingiz tavsiya beriladi. Qabziyatga olib keladigan quyuq ovqat, yog'li ovqat, xamirli ovqatlarni kamroq iste'mol qilish, hojatxonaga bo'lgan ehtiyojni kechiktirmaslik, tug'ruqdan keyin mushaklarni tonusini yaxshilash uchun chanoq mushaklari mashqlarini, ya'ni kegel mashqlarini hamda yoga bilan shug'ullanishni tavsiya etamiz. Kegel mashqlariga ega bo'lishni xohlasangiz, direktga kegel so'zini yuboring va men sizga kegel mashqlarini sovg'a qilaman.